Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filiali, gidrotexnik inshootlar va nasos stansiyalari kafedrasi ma'ruzachi assistent Ulug'bek Abdumo'minovich Normurodov. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan gidrotexnik inshootlar fanidan grunt to'g'on konstruktiv elementlari, to'g'on asosi va tanasidagi filtratsiyani pasaytiruvchi elementlar degan mavzuni ko'rib chiqamiz. Mavzu rejalari bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Birinchi, gruntli ko'tarma to'g'onlar tanasidagi filtratsiyaga qarshi qurilmalar. Ikkinchi, gruntli ekran va ponurlar. Uchinchi, betonli diafragmalar. Birinchi reja bo'yicha, ya'ni gruntli ko'tarma to'g'onlarning tanasidagi filtratsiyaga qarshi qurilmalar. Filtratsiyaga qarshi qurilmalar gruntli yoki gruntmas materiallardan quriladi. Ularning vazifasi to'g'on tanasi va zamini orqali o'tadigan suvni filtratsiyaga yo'qolishlarini kamaytirish, gidravlik gradientlarni pasaytirish hamda pastki qiyalik ustuvorligini oshirishdir. Ularni qurish uchun og'ir sog' tuproqlar, gillar, gilli betonlar, beton va temir beton polietilen plyonkalar qo'llaniladi. Endi mana shu filtratsiyaga qarshi qurilmalarni alohida alohida ko'rib chiqamiz. Filtratsiyaga qarshi qurilmalar asosan grunt to'g'on turiga, to'g'on tanasi va zaminidagi gruntlar tavsifiga, qurilish joyida kam filtratsiya koeffitsiyentiga ega bo'lgan gruntlar borligiga, to'g'on balandligiga, suv o'tkazuvchi qatlam qiymatiga va ishni bajarish sharoitiga ko'ra tanlanadi. Mana bu rasmga e'tibor beringizlar. Bu yerda gruntli yadrolar yoki og'ir sog' tuproqdan barpo etiladigan yadroli gruntli yadro sxemasi ko'rsatilgan. To'liq tasavvur ega bo'lish uchun bu rasmda ham sxema ham rasmi ko'rsatilgan. A, mana bu A rasmga e'tibor bersak, vertikal, B rasmda qiya, yadroli to'g'on sxemasi ko'rsatilgan. Bu vertikal, mana vertikal, mana bu yadrosi qiya bo'lgani uchun qiya, yadro vertikal, yadroli to'g'on sxemasi ko'rsatilgan. Endi xuddi shu narsani mana bu yerda to'g'on qurilishi, mana bu o'rtadagi yadro, ning qurilish jarayoni to'liq tasvirlangan rasm ko'rsatilgan. Demak, bu yadro filtratsiyani pasaytiruvchi element hisoblanadi va u og'ir sog' yoki gil tuproqlardan barpo etiladi. Rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda qurilish jarayoni va qanday holatda qurilishi to'liq tasavvurga ega bo'lish mumkin. Endi gruntli ekran va ponur kam suv o'tkazadigan gruntlardan bajariladi. Bu ham xuddi shunday, gruntli ekran ponur ham suv o'tkazmaydigan gruntlar bo'lishi kerak. Albatta, odatda sog' tuproqlar, gillar yoki gilli betonlar, bu gruntlar, bu bunaqa gillar yoki gilli betonlar suvni o'zidan kam o'tkazadi. Shuning uchun bu filtratsiyaga qarshi qurilmalar sifatida keng foydalaniladi. Bu yerda ham xuddi shunday, sxematik rasmda ko'radigan bo'lsak, buni A rasmda ko'radigan bo'lsak, to'g'on ekran va ponur bilan, de ponursiz mana P. Bu mana bu qismi, mana ekran bir raqami mana bu bir ekran hisoblanadi, ya'ni ekran. İkinci tish, mana ikki raqami belgilangan tish. Üçüncü ponur, mana uch raqamini ko'rsatilgan mana bu qismi ponur hisoblanadi. Uch raqamini ko'rsatilgan, demak ponur qismi. To'rtinchi himoya qatlami, mana bu to'rt raqami e'tibor berayotgan bo'lsa, to'rt himoya qatlami bo'lib hisoblanadi. Beshinchi depressiya egri chizig'i. Mana bu yerda 5 depressiya egri chizig'i ko'p keltirib o'tilgan. Ponursiz, demak B rasmda ponursiz ekranli to'g'on. Demak, bu yerda o'sha B0 degani ekrandagi gruntli zichlaydigan katok kengligi, mana B0 qilingan, demak mana shu qismda
zichlaydigan qatoq kengligi va P bu yerda P bilan ko'rsatilgan normal limlangan sathi va foydasiz sathigacha pasayadiganda qarshi bosim. Demak, mana shu gruntli ekran va P nurlarining sxematik ko'rinishi ko'rsatilgan sxema edi. Endi asfalt va beton ekranlar dedik. Asfalt va beton ekranlar gidrotexnik asfalt betondan yoki polimer asfalt betondan bajariladi. Ular bir vaqtning o'zida yuqori qiyalik qoplamasining vazifasini ham bajaradi. Bir qatlamli va ikki qatlamli ekranlar konstruksiyasi qiyaliklarini mustahkamlash konstruksiyalariga o'xshash bo'ladi. Ya'ni o'sha qiyalikni mustahkamlash qanaqa bo'lsa, bu asfaltni mustahkamlash ham xuddi shunday. Endi uch qatlamli bo'ladigan bo'lsa, uch qatlamli ekranlar ancha yuqori bosimlar va yuqori betdagi suv sathi o'zgarishi katta bo'lganda qo'llaniladi. Bundan tashqari plyonkali ekranlar ham filtratsiya qarshi vosita bo'lib hisoblanadi. Plyonkali ekranlar, ya'ni polietilen plyonka matosini payvandlash, yelimlash yo'li bilan bajariladi. Bunday ekranlar qalinligi 0,3-0,5 metr, ya'ni 30-40 santimetrli qumli to'shama ustiga yotqiziladi va qalinligi yarim metrdan kam bo'lmagan qumli himoya qatlami bilan qoplanadi. Yotqiziladigan va qoplanadigan grunt fraksiyalari yirikligi 6 mm'dan kam, ya'ni kichik bo'lmasligi kerak. Kemiruvchilar va o'simliklar plyonkaga ziyon yetkazmasligi uchun to'shamaga va himoya qatlamiga ishlatiladigan gruntlarga maxsus ishlov beriladi. To'g'on tanasi cho'kishi natijasida plyonkani uzilishiga yo'l qo'ymaslik uchun kompensatorlar mo'ljallanadi. Endi beton diafragmalar ham filtratsiya qarshi vositalar bo'lib xizmat qiladi. Demak, beton diafragmalar B20 sinfdan kam bo'lmagan betondan bajariladi. Ba'zan ularning ko'ndalang kesim o'qi qiyalikning yuqori chetidan o'tuvchi vertikal qilib joylashtiriladi. Bu diafragmalar yuqori qismining kengligi 0,5-0,7, ya'ni 50-70 santimetr belgilanadi. Yon qiyaliklari vertikal o'qqa biroz qiya qilib, ya'ni 20:1, 10:1 nishablikda bajariladi. Diafragmalarga harorat, cho'kish, deformatsiyalarini ehtimoli bo'lishini hisobga olib, ularni bo'ylama va ko'ndalang choklarga ajratiladi. Xuddi shunday betonli diafragmalarning sxemalari mana bu rasmda ko'rsatilgan. Bu yerda A rasmda, mana bu A rasmda diafragma sxemasi va B rasmda diafragma konstruksiyasining sxemasi ko'rsatilgan. Bu yerda raqamlarga e'tibor bilan mana bir raqami ko'rsatilgan bu yerda qoya. İkinci gel, mana iki rakamla ko'rsatilgan, iki bilan ko'rsatilgan va üçüncü drenaj, mana üç rakamla ko'rsatilgan, üçüncü drenaj. To'rtinchi suv chiqaruvchi tarmoq, mana bu yerda to'rt strelkalar bilan ko'rsatilgan, demak suv chiqaruvchi tarmoq. Va beshinchi inyeksiyali to'siq parda, mana bu besh qismi, besh, ha, besh rakamla ko'rsatilgan inyeksiyali to'siq parda. Bu konstruksiya elementlari, demak konstruksiyaning sxemalari ko'rsatilgan, ya'ni betonli diafragma dedik. Bu ham filtratsiyaga qarshi qurilmalar edi. Diafragma diafragma ko'p suv o'tkazmasligi uchun uning oldi tomoni gidroizolyatsiya bilan qoplanadi. Diafragma orqali o'tgan suvlarni tutib qolish uchun uning pastki tomoniga ba'zan yirik zarrali materialdan bajarilgan vertikal drenaj qatlami joylashtiriladi. Endi balandligi yuqori bo'lgan to'g'on betonli diafragmalari qo'shimcha vertikal quvurli drenaj bilan ta'minlanadi. Shu bilan birga diafragma tanasida gorizontal nazorat galereyalari o'rnatiladi.
Asfalt va beton diafragmalar vertikal yoki qiya devor ko'rinishida bo'ladi. Diafragmalar quyma, plastik yoki zichlanadigan mayda zarrali gidrotexnik asfalt va betondan bajariladi. Ba'zida quyma asfalt va betonga tosh, uning hajmidan 30-40 foiz. Shu bilan birga tosh o'lchamlari diafragma qalinligini 3dan 1idan katta bo'lmasligi kerak. Demak, ba'zida quyma asfaltdagi tosh ham aralashtiriladi. O'sha toshning o'lchamlari uning hajmi 30-40 foizi demak bo'lishi kerak. Asfalt va beton diafragmalar qalinligi 0,02 0,03 metrga teng qilib olinadi. Bunda to'g'onga ta'sir qiluvchi bosim ammo 0,4-0,6 ya'ni 40-60 cm'dan kam bo'lmasligi kerak. Endi bundan tashqari aytdik, metal diafragmalar ham. Metal diafragmalar listli po'latni payvandlashdan hosil bo'lgan metal shpuntlar qatori ko'rinishida yoki to'siqlar ko'rinishida bajariladi. Bunday diafragmalarda metalni korroziyadan himoyalash uchun gidroizolyatsiya bilan qoplanadi. Shpuntli diafragmalar alohida qoziqlari bir-biri bilan tutashgan joylaridan zichlagichlarni o'rnatilish kerak bo'ladi. Endi ko'rib chiqilgan u yoki bu turdagi filtratsiyaga qarshi qurilmalar ushbu muayyan hol uchun yuqorida keltirilganlarni hisobga olib hamda to'g'on tanasi variantlarini texnik iqtisodiy taqqoslash asosida qabul qilinadi. Endi haqiqatan har qanday inshoot qurilishda qaysidir yuqorida bir nechta nimalar filtratsiyaga qarshi qurilmalarni ko'rib chiqdik. Albatta bu o'rganiladi oldin. Qaysi biri filtratsiyaga qarshi qurilmani qo'llasak bizga arzon tushadi. Iqtisodiy jihatdan tejamli bo'ladi. O'shani yadroli yoki ekranli aytaylik, diafragmali yoki to'siq diafragmali yoki ekranli, ponorli, ponorsiz, temir beton dedik. Hammasi qaysi biri bizga arzon bo'ladigan bo'lsa iqtisodiy jihatdan o'sha variantni tanlab filtratsiyaga qarshi qurilmalarni to'g'onga o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Endi mustahkamlash uchun savollar berilgan. Aziz hurmatli talabalar, mana shu mustahkamlash savollariga e'tibor berishlaringizni va o'qishlaringizni albatta javob berishlaringizni istayman. Birinchi, o'sha gruntli ko'tarma to'g'onlardagi filtratsiyaga qarshi qurilmalar qanaqa turlari bor? Ikkinchi, gruntli yadrolar konstruksiyasi. Uchinchi, gruntli ekran va ponorlar. To'rtinchi, asfalt beton ekranlar. Beshinchi, o'sha betonli diafragmalar. Bu mustahkamlar uchun savollarga javob bergan bo'lsangiz, mavzuni bemalol o'zlashtirgan hisoblanasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr, salomat.